Og'iz bo'shlig'idagi eng xavfli 7 ta kasallik. Eng dahshatlisini videoni oxirida aytaman, videoni oxirigacha ko'ring. 7-o'rin bu gingivit. Gingivit kasalligi milk yalg'ilanishi bilan boshlanadi. Milklarning shishi va qonashi bilan kechadi. Agar bu kasallikni davolamasa, parodontitni keltirib chiqaradi. 6-o'rinda bu stomatit. Ko'pchilikda uchraydigan, buni og'iz shildiq qavatida oq dog'lar yoki qizil dog'lar bilan kechadi. Virusning yoki bo'lmasam og'iz bo'shlig'idagi kasalliklarning hisobiga bo'lishi mumkin. Juda ham ovqat yeyishga qiynaladi. 5-o'rin bu alveolit. Tish olingandan keyin tish lunkasini yalg'lanishi hisoblanadi. Juda qattiq og'riq bilan kechadi va og'izdan noxush hid keladi. 4-si bu shildiq qavatning absessi. Og'iz bo'shlig'ida yoki yuzda chiqadigan shish hisoblanadi. Vaqtida davolanmasa bu qonni zaharlashi mumkin. 3-o'rin periimplantit. Implant qo'yilgandan keyin shu sohaga agar infeksiya tushsa, implant bitmaydi va implantning chiqib ketishiga olib keladi. 2-o'rinda parodontit. Parodontit tish atrof to'qimalarining yallig'lanishi va suyakning yallig'lanishi bilan birga kechadi. Og'iz bo'shlig'idan noxush hid keladi, tish qarashlari ko'payib ketadi va tishlarning qimillashiga olib keladi. Va nihoyat 1-o'rin bu jag' osteomieliti. Osteomielit bu jag' suyagining ichki holatidagi infeksiya hisoblanadi. Yiringli jarayon hisoblanib, bu umumiy holatga ham ta'sir qiladi. Temperaturani ko'tarilishi, jag'da kuchli og'riqlarni bo'lishi bilan birga kuzatiladi. Bu hattoki qonga o'tib, sepsis jarayonigacha olib keladi. Bunday og'ir oqibatlardan, asoratlardan qochmoqchimisiz? Eng yaxshi natija bu profilaktika. Profilaktika bu davolashdan arzon va oson hisoblanadi. Bu videoni siz uchun sog'lig'i muhim bo'lgan insonlarga jo'natib qo'ying.